Oylik olmagan kunim. Uxlaganmikin ish qilib? Ha, adasi, keldingizmi? Ha, keldim, keldim. Qayerdan keldingiz? Ishdan kelyapman. Qanaqa ish ekan u? Na oylik bermasa, na pul bermasa. Suv yo'q menga. Suvingiz, iching. Voy, nima bu? Yaxshi yaxshi pul topib kelsangiz, siz ham ichasiz mana bunaqalardan. Ishlayolman-ku. Eh, unaqa pul topmasa ishlaganda ko'ra bo'shay unaqa ishdan. Voy, qayerda bo'shayman? Eh, mana ovqat uyga, Man ajrayman. man yeb qo'yaman, man yeb qo'yaman. Ertasi kuni. Mani do'stlarim chaqiradi boy omadi kelgan bola. Voy, adasi, keldingizmi? Ha, Adajon, siz nima qilib bering? Choymi, kofemi? Sutli bo'lsa. Bo'ldi, siz kelishingizgacha oshlarni qilib, kiyimlaringizni yuvib, dazmollab, hamma yoqni zo'r qilib qo'ydim, qarang. Adasi, oylik oldingizmi? Oylik? Ha? Yo'q, ishdan bo'shadim. Nima? Ishdan bo'shadingiz? Bo'shading, kecha o'zi ishladim. Boring, yo'qoling. Ey, o'zi Yo'qolmasdan. menga kecha.